Ey do'stlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumsiz? O'z yaxshimisiz, tuzumsiz. Xo'sh, onani so'rab o'tdilar. Misr Qur'on bo'lsin yoki Madina Qur'oni bo'lsin. Madinaniki ma. Madina. Chunki hozir hammada ko'ryapman, Turkiyanikini ko'ryapman. Bitta ko'rsatamiz mana. Kichkina razmeri. Bu 17x24. Hop, 34x25. Bula 36x25. Bu katta razmerdagi 28x40 Qur'onimizni bitta abzor qilib hozir bitta kattasini ko'rsataman. Mashalloh. Juda ham chiroyli upkovkada bo'ladi. Eng katta Qur'on hisoblanadimi? Rabbi. Eng katta Qur'on hisoblanadi. Eng katta Qur'on kitobimiz hisoblanadi. Hozir bitta ochib ko'rsataman. Juda ham chiroyli, juda ham go'zal. Usti go'zal ekan-a buni. Go'zal, aha. Mana ijozalari bor. Zo'r salom kitob ekan-a. Mana. Mazza qilib o'qadigan Qur'onimiz katta yoshli insonlarga. O'rta sanga ma'qul keladimi shunisi? Bo'ladi. Bitta Madina bosmani ham. Ey, Madinanikini. Madina bosmadimman. Kichkinasini ko'rsataman senga. Mana ichlari bunday bo'ladi, chiroyli. Tajidsiz dona-dona. Ha, dona-dona yozilgan bo'ladi. Ko'pchilik biladi buni. Buni kattasi ham bor nabodirga. Katta razmeri bu. Bu ham katta boshqa. Mashina ham bitta ochib ber, o'rta. Bitta. Bismillah. Juda ham chiroyli yozilgan. Dona dona i qog'ozlari ham tiniq. Xo'p. Dastlabki qilib berasan, onamga ko'rsataman. Qilib beraman inshaalloh. Videoga oldim. Aha. Bunichi to'r taraflari bor. Men ochsam, yollar tillali bo'ladi ana. O. Ko'rsam. Koja ustida. Mashaalloh. Juda ham chiroyli. Katta razmerdagi Qur'onimiz. Bo'pti, telefon qilaman bunda. Salomat bo'l.